Assalomu alaykum muhtaram muxlis. Siz bilan har doimgidek o'zining siz so'ragan kerakli tarixiy ma'lumotlaringizla siz sevgan ardog'ingizdagi kanal turfa olam. Mazkur sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga mavzudan sizga ma'lum bo'lgan edik. 2-chi jahon urushining dunyo davlatlariga keltirgan iqtisodiy zarari bilan bog'liq bo'lgan bir-biridan qiziqarli tarixiy ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. 1945-yilning 24-oktyabr kuni Amerikaning Kaliforniya shtati tarkibidagi San-Fransisko shahrida tashkil qilingan Birlashgan Millatlar Tashkiloti ish boshlaganiga ko'p bo'lmay turib, darhol 2-chi jahon urushining yakunlarini hisoblashga kirishib ketadi va shu yilning, ya'ni 1945-yilning dekabr oyida mazkur tashkilot urushda qaysi davlatni qancha zarar ko'rgani qayd qilingan, faqat yirik raqamlar bilan Michelangelo haykallariga o'xshatib xorona tarzda bezatilgan ro'yxatni e'lon qiladi. Endi o'sha ro'yxatdagi aniq faktlarni taqdim qilamiz. Eslatib o'tamiz, bu raqamlarning barchasi o'sha 1945-yilga ekvivalent bo'yicha hisoblangan. Shunga alohida e'tibor qaratishingizni so'ragan bo'lardikki, bu sonlar hozirgi ekvivalentga taqqoslangan holda bayon qilinmagan. Bordi-yu, ularni bugungi davr valyutalar kursi bo'yicha o'rganadigan bo'lsak, bizningcha sonlari yetmay qolsa kerak-ov. Xullas, bir boshdan boshlaymiz. 1939-yilning 1-sentyabr kuni boshlanib, 1945-yilning 2-sentyabr kuni rasman yakunlangan 2-chi jahon urushida umumiy sonlarda 61 ta davlat ishtirok qilgan. Uning aniq qonli teatrlari, ya'ni frontlari 5 ta bo'lib, bular G'arbiy Yevropa fronti, Sharqiy Yevropa fronti, O'rta Yer dengizi fronti, Afrika fronti va Tinch okeani frontlari hisoblanadi. Ko'pchilik bu insoniyat tarixidagi eng yirik urushda faqat Germaniya, Sovet Ittifoqi, Amerika Qo'shma Shtatlari, Buyuk Britaniya qatnashgan deb o'ylashi mumkin. Biroq bu noto'g'ri fikr. 2-chi jahon urushida nomlarga e'tiborli bo'ling. Yuqoridagi davlatlardan tashqari Belgiya, Norvegiya, Gollandiya, Polsha, Finlandiya, Chexoslovakiya, Ruminiya, Vengriya, Bolgariya, Yugoslaviya, Avstriya, Gretsiya, Albaniya, Malta, Kipr, Misr, Liviya, Afrika, Suriya, Livan, Iron, Iroq, Efiopiya, Somali, Keniya, Sudan, Madagaskar, Xitoy, Yaponiya, Italiya, Mongoliya, Fransiya, Gonkong, Hindiston, Birma, Andaman orollari, Singapur, Bruney, Yangi Gvineya, Papua, Salomon orollari, Gavayi orollari, Midway, Marshall orollari va Gilbert orollari kabi davlatlar ham ishtirok qilgan. Birlashgan Millatlar Tashkilotining hisob kitoblariga ko'ra, insoniyat 20-chi asrning yarmigacha urushlar uchun o'sha davr ekvivalenti bo'yicha eslab qoling, 4 trillion 700 milliard dollar pul sarflagan. 20-chi asrning yarmigacha esa insoniyat o'z boshidan 2 jahon urushini kechiradi. Shulardan 1-chi jahon urushi uchun taxminiy sonlarda Birlashgan Millatlar Tashkilotining qaydlariga ko'ra 700 milliard dollar pul ketgan bo'lsa, 2-chi jahon urushi uchun yer sayyorasidagi davlatlar 4 trillion dollar pul sarflagan. Bu vayronkor urush o'zi bilan birga, bu ham taxminiy axborot albatta, yer sayyorasidan 70 milliondan ortiq aholini olib ketgan. Endi urushda iqtisodiy tomondan eng ko'p zarar ko'rgan va eng ko'p foyda qilgan davlatlar haqida qisqacha ma'lumot berib o'tamiz. Yo'g'i, 2-chi jahon urushini foyda bilan tugatgan davlatlar ham bo'lganmi deydigan muxlislarimiz diqqatiga. Ha, bunday davlatlar emas, balki davlat bo'lgan deya javob berib, faktlarni sonlarda taqdim qilamiz. 2-chi jahon urushi davomida unda ixtiyoriy yoki majburiy tarzda ishtirok etgan davlatlardan jami 110 million kishi frontga ketgan bo'lsa, shularning bor yo'g'i yarmiga yaqini uyiga tirik holda qaytib borgan. Bu urush Sovet Ittifoqi uchun o'sha davr ekvivalenti bo'yicha 128 milliard dollarga tushgan. Shuningdek, bunga qo'shimcha sifatida 32 mingdan ortiq ishlab chiqarish korxona va zavod butunlay vayronaga aylangan. Shahar va qishloqlar, temir yo'llarni-ku aytmasa ham bo'ladi.
1944 yılda buni qarangki Sovet Ittifoqining 55% milliy daromadi faqat va faqat urushga yo'naltirilgan. Qolaversa, Sovet Ittifoqi butun urush davomida qurol-yarog uchun 93 milliard dollar sarflagan. Bu pul esa nafaqat o'sha davr uchun, balki hozirgi davrning hatto tish kavlaydiganlari ham oltindan yasalgan milliarderlar uchun ham juda ha ishonavering juda katta pul hisoblanadi. Ikkinchi jahon urushida Sovet Ittifoqidan sal ko'proq zarar ko'rgan davlatlar bular so'zsiz Germaniya va Yaponiya edi. Gitler boshliq Germaniya urush davomida qurol-yarog uchun 212 milliard 336 million dollar sarf qilgan. Urush Germaniya milliy daromadini 68% ini ko'rdim demay yo'q qilganini o'zi ham yuqoridagi so'zimizga yaqqol isbot bo'la oladi bizningcha. Yaponiya ham hammasi bo'lib deganda e'tibor bering Nagasaki va Xirosimaga. Amerika Qo'shma Shtatlari tomonidan atom bombasini tashlanib bo'lgandan keyingi davr nazarda tutilmoqda. Xullas, Yaponiya ham hammasi bo'lib urushda 210 milliard dollar zarar ko'rgan. Endi iqtisodiyoti boshqalarnikidan da o'tirib qolgan. Biroq hech qaysi ommaviy axborot agentliklari orqali oshkor qilmagan, aniqrog'i sir boy bermagan Angliya zarari to'g'risida gapirsak, Angliya urushda Germaniya tomonidan bombalar vayron qilgan hududlari uchun 6 milliard 800 million dollar ajratgan. Ammo shuni unutmangki, Angliya 2-chi jahon urushi davrida dunyodagi o'rtahol davlatlardan biri sanalgan, ya'ni urushni uning hamyoni ko'tarmagan. Shu sababdan ham u Amerika Qo'shma Shtatlaridan shu qadar ko'p qarz olganki, bu qarzlarning eng oxirgi qismini diqqat qiling, bor yo'g'i inglizlar 2006 yilda to'lab bo'lishga erishgan. Shunday ekan, Angliya 20-chi asrda jahon siyosat maydonida o'z o'rniga ega bo'lgani bilan yozib qo'ying, umuman boy davlat bo'lgan emas. U 2006 yilga qadar faqat qarz evaziga hayot kechirgan davlatlardan sanalgan. Mana haqiqat. Endi urushda deyarli foyda qilgan mamlakat Amerika Qo'shma Shtatlari haqida to'xtalamiz. Amerika Qo'shma Shtatlari urushda qarzi ko'payib ketgani uchun birinchi bo'lib inglizlardan Yamaykani va Bagam orollarini, keyin esa Karib dengizidagi bir qancha orollarni o'z hududiga qo'shib oladi. Urushda Amerika Qo'shma Shtatlari bor yo'g'i 1 milliard 300 million dollar zarar ko'rdik deb Birlashgan Millatlar Tashkilotiga axborot bergan. Biroq 1939 yildan 1945 yilgacha bo'lgan davr ichida Amerika Qo'shma Shtatlarining tashqi savdosi tasavvur qiling 4.5 barobar oshib ketgan. Amerika hukumatidan shu joyga diqqat qiling, 2-chi jahon urushi yakunlangan paytda yer yuzida urushda qatnashgan davlatlar ichida qarzdor bo'lmagan davlatning o'zi bo'lgan emas. Tushunadigan qilib aytganda, Amerika Qo'shma Shtatlari urushga qo'shilmasdan oldin chetda o'tirib, kimga qurol kerak bo'lsa sotib, ularni qarzga botirib bo'lib, urush hal bo'lishiga ozgina qolganda unga qo'shilgan. Mana ayyorona siyosat. Hozir esa ushbu davlatda o'qitiladigan tarix fani darsliklarni varaqlab ko'rsangiz, 2-chi jahon urushida go'yoki amerikaliklar va inglizlar yengib chiqqan. Qolgan boshqa davlatlar esa ularning keyingi avlodga o'qitishiga ko'ra, bu paytda uzumzorda soya salqinda dam olib, urushni borishini radio orqali eshitib yotgan. Mana tarixni buzish qanday ro'y bermoqda. Eh, ishonamizki, mavzuni sizda savol tug'ilmaydigan darajada yorita oldik. Turfa olamdan yiroqlashmang. Siz bilmagan, biroq bilishingiz kerak bo'lgan ma'lumotlar xil.